Yol harakatini tashkil etishga doir normalarni zamon talablariga moslashtirish maqsadida 7-ta bob va 58-ta moddadan iborat yo'l harakati to'g'risidagi qonun qabul qilinib, prezidentimiz tomonidan imzolandi. Hozirgi sharhimiz hujjat bilan belgilanayotgan tartiblar haqida. Umrimizning katta qismi yo'llarda o'tadi. Yo'llar hayotimizga shu qadar bog'lanib ketganki, tirbandliklardan asabbuzarliklar, tartibsizlik harakatida qo'rquv, mashinalardan chiqayotgan zaharli gaz, baland shovqin bular salomatligimiz va ruhiyatimizga ta'sir o'tkazmasdan qolmaydi. Mamlakatimizda keyingi yillarda yo'l infratuzilmasini isloh qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Yo'llar kengaydi, yo'llarning o'tkazuvchanligi oshirildi, ko'priklar qurilmoqda. Shuningdek, yo'llarni boshqarish, ulardan foydalanish xavfsizligini oshirish borasida qator ijobiy o'zgarishlar qayd etilgan. Xususan, yo'l transport hodisalar dinamikasiga e'tibor qilsak, 2021-yil 10.000 bitta hodisa qayd etilgan bo'lsa, 2023-yilda bu raqamlar 9843 tonni tashkil qilgan. Shuningdek, yo'l transport hodisalari oqibatida halok bo'lganlar soni har 100 ming kishiga 6.12 taga to'g'ri kelmoqda. 2015-yilda bu ko'rsatkich 810 bitta bo'lgan. Lekin yillar davomida e'tibordan chetda qolgan muammolar ham allaqachon bo'y ko'rsatib ulgurgan. Bu qonunchilik infratuzilmasi va madaniyat bilan bog'liq holatlardir. Masalan, yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda odatda biz yo'lovchi yoki haydovchini ayblashga o'rganganmiz. Go'yoki yo'l infratuzilmasi risoladagidek. Lekin raqamlar bunday emasligini ko'rsatmoqda. Xususan 2023-yilda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalarining 52%iga tizimli kamchiliklar sabab bo'lgan. Bular piyodalar o'tish yo'laklarining mavjud emasligi, yo'lni ikkiga ajratuvchi va piyodalarni o'tishni cheklovchi to'siqlar o'rnatilmaganligi yoki svetofor va belgilarning mavjud emasligi, yo'l qoplamalarining holati yaxshi emasligi kabi omillar bunga asosiy sabab bo'lgan. Shuningdek, mavjud yo'llarning holati o'sib borayotgan transport vositalarining tirbandliklarsiz harakatlanishini ta'minlay olmayotgani, yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha amaliyotda qo'llanib kelinayotgan normativ huquqiy hujjatlarning aksariyati yagona tizimga moslashmaganligi sohani tubdan isloh qilishni taqozo qildi. Shu munosabat bilan yo'l harakatini tashkil etishga doir normalarni zamon talablariga moslashtirish maqsadida 7-ta bob va 58-ta moddadan iborat yo'l harakati to'g'risidagi qonun qabul qilinib, prezident tomonidan imzolandi. Respublikamizda transport vositalarining soni keskin oshayotganligi, yo'l infratuzilmasida mavjud kamchiliklar yechimini topishga qaratilgan yangi xalqaro talablarni o'z ichiga olgan yagona tizimga jamlangan normativ huquqiy hujjat yangi O'zbekiston sharoitida yo'l harakatini tashkil etishga doir normalarni o'z ichiga olgan yo'l harakati to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Bunda amalda bo'lib kelgan yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi qonunning barcha moddalarini qayta ko'rib chiqildi va 30 ta yangi modda hamda 201 ta normalar kiritildi. Qonunning asosiy prinsiplari etib qonuniylik, tizimlilik, ilmiylik, ochiqlik va oshkoralik, fuqarolar hayoti va sog'lig'i muhofazasi ustuvorligi, ekologik xavfsizlikni va atrof muhit muhofazasi ustuvorligi belgilandi. Qonun bilan mahalliy hokimliklar tomonidan yo'l harakatini tashkil etish bo'yicha 5 yillik kompleks dasturlar qabul qilinishi amaliyoti joriy etilyapti. Shuningdek, yo'l harakatini tashkil etishning 24 asosiy ko'rsatkichlarini shakllantirib borish hamda ulardan yo'l infratuzilmasini rivojlantirish va mas'ul idoralarning faoliyatini baholashda foydalanish tartibi belgilanmoqda. Bular qatoriga yo'llarning transport eksploatatsiya va fizik ko'rsatkichlaridan bir qatorda yo'l harakati ishtirokchilarini harakat davomida vaqt yo'qotishi, tirbandliklarning soni, yo'l transport hodisalari bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatkichlar ham kiradi. Bundan tashqari qonun bilan yo'l harakati sohasidagi davlat boshqaruvini, Vazirlar Mahkamasi, mahalliy davlat hokimiyati organlari hamda maxsus vakolatli davlat organlari amalga oshirishi belgilangan. Bu qanday vakolatli organlar? Avvalambor bu Transport vazirligi va uni tasarrufidagi tashkilotlar hamda Ichki ishlar vazirligining yo'l harakati xavfsizligi xizmati va uning hududiy bo'linmalari. O'zbekiston Respublikasi barcha hududida yo'l harakatini tashkil etish Vazirlar Mahkamasi tomonidan tasdiqlangan yagona tartib asosida amalga oshiriladi. Manzil tomon shoshib ketyapsiz. Kutilmaganda siz harakatlanayotgan yo'l to'silganiga guvoh bo'ldingiz.
Bunday vaziyatda sizga ortiqcha izoh ham berishmaydi. Siz harakatlanishingiz kerak bo'lgan asosiy yo'lga qanday chiqishingiz hech kimni qiziqtirmaydi. Qonun bunday vaziyatlarni oqilona tartibga soladi. Ya'ni yo'l harakatini vaqtincha taqiqlash asoslari belgilangan. Yo'l uchastkalarini rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash yoki ta'mirlash bo'yicha ishlar bajarilayotganda, yo'lning mazkur uchastkalaridagi qatnov qismining ko'pi bilan 50% o'tish uchun cheklanishi yoki yopilishi mumkin. Ushbu moddada yo'l uchastkalarida qatnov qismining 50% dan ko'prog'ini yopish zarur bo'lgan taqdirda mazkur yo'l uchastkasini aylanib o'tish ta'minlanishi kerakligi, ta'mir ishlari haqidagi axborot, ommaviy axborot vositalariga oldindan ma'lumot joylashtirish kabi majburiyatlar alohida belgilab o'tilgan. Yo'llarda transport vositalarining harakatini cheklash yoki taqiqlash tartibi tegishli vakolatli davlat organlarining axborotiga asosan amalga oshirilishi aniq belgilab qo'yildi. Yo'l transport hodisalari sodir etilganda, ekstremal iqlim sharoitlari yuzaga kelganda, tabiiy ofatlar, avariyalar, yong'inlar, tabiiy hamda texnogen xususiyatli boshqa favqulodda vaziyatlar ro'y berganda, tezkor qidiruv tadbirlari, shuningdek, protsessual harakatlar amalga oshirilayotganda, ommaviy tadbirlar o'tkazilayotganda va qonunda belgilangan boshqa holatlarda transport vositalarining harakati cheklanadi yoki taqiqlanadi. Qonunda to'xtab turish joylariga qo'yiladigan talablar ham joriy etilmoqda. Unga ko'ra, ko'p kvartirali uylarga tutash hududlarda to'xtab turish joylarini qurish, ushbu hududda ekologik xavfsizlikni hamda atrof muhitga, aholining sog'lig'i va osoyishtaligiga salbiy ta'sirini kamaytirishni hisobga olgan holda amalga oshirilishi zarur. To'xtab turish joylariga bo'lgan ehtiyojlarni aniqlash uchun mazkur hududda foydalanuvchilarga xizmat ko'rsatilishi uchun zarur bo'lgan transport vositalarining soni, shuningdek, ularning kelgusida ko'paytirilishi inobatga olinadi. Bu qonunda Avtomobil yo'llar qo'mitasining vakolatlari, huquqlari va majburiyatlari aniq qilib belgilab qo'yilgan. Avtomobil yo'llarida harakatni monitoring qilishni tashkil etish va uni amalga oshirish, yo'l harakat xavfsizlik xizmati bilan kelishilgan holda harakatni tashkil etish texnik vositalarini o'rnatish bo'yicha loyihalarni tayyorlash va tayyorlangan loyihalar asosida texnik xizmat ko'rsatish ishlarini amalga oshirish belgilanmoqda. Qonunning 5-bobidagi 34-chi, 40-chi moddalar yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga doir normalarni qamrab olgan. Xususan, yo'l harakati ishtirokchilarining huquq va majburiyatlari ham qonun bilan aniq belgilab qo'yilgan. Shuningdek, yo'l harakati ishtirokchilarining yo'llarda harakatlanishning xavfsiz shart-sharoitlarga bo'lgan huquqlari davlat tomonidan kafolatlangan. Shuningdek, qonunda transport vositalaridan foydalanish bilan bog'liq faoliyat bilan shug'ullanuvchi yuridik shaxslarga doir talablar qonuniylashtirildi. Endilikda ular transport vositalarining sozligini ta'minlash, haydovchining mehnat qilish va dam olish rejimiga rioya etilishini nazorat qilishlari shart. Qonun yo'lovchi va yuk tashuvchi yuridik shaxslarning yo'l harakat xavfsizligiga mas'ul xodimlarini muntazam ravishda malakasini oshirish, o'qitish, qayta tayyorlash kabi masalalarni yuklayapti. Bu nimani beradi? Yuk va yo'lovchi tashuvchi korxonalarda yo'l harakati xavfsizligi uchun alohida mas'ul shaxs bo'lishi va bu vakolat doirasida korxonadagi yo'l harakati xavfsizligini muntazam ravishda nazorat qilib borish tizimini yaratadi. Qonunga ko'ra, transport vositalarini boshqarish huquqi quyidagi hollarda bekor qilinadi. Haydovchining sog'lig'i transport vositasini xavfsiz boshqarishga monelik qiladigan tarzda yomonlashganligi tibbiy xulosa bilan tasdiqlanganda, haydovchi sodir etilgan huquqbuzarlik uchun transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etilganda. Qonun bilan transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar ro'yxati ham tasdiqlanmoqda. Unga ko'ra, endilikda ruhiy, narkologik, travmatologik va neurologik kasalliklar shaxsni haydovchilik kurslariga qabul qilinishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Amalda kasalliklarni umumiy ro'yxati berilgan bo'lsa, hozir o'sha kasallikni og'irlik darajasiga qarab ham haydovchilik guvohnomasini toifalashtirilgan holatda qarshi ko'rsatmalar tasdiqlab berildi. Yurak kasalliklarida yurakni ultratovush tekshiruv natijasida yurak fraksiyasini, ya'ni yurak necha foizga to'liq chap qorinchasi qon haydayotganini bilinadi va bu ko'rsatkichiga qarab ham haydovchilik guvohnomasini berish mumkin yoki berish mumkin emasligini ham, demak, bu qonun bilan alohida tasdiqlab qo'yilmayapti. Ikkinchi yengillik bu har bir haydovchilik guvohnomasini olishga talabgorlar, bilamizki, bu tibbiy ko'rikdan o'tkazilinadi. Har bir tekshiruv natijasi maxsus elektron tizim orqali
o'qish tashkilotiga va yo'l harakati xavfsizligini ta'minlaydigan demak idoraga to'g'ridan-to'g'ri shu bemor haqidagi ma'lumotlar elektron shaklda uzatib boriladi. Qonunda Vazirlar Mahkamasi, Transport Vazirligi, Ichki ishlar Vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Davlat Xavfsizlik Xizmati, Bojxona Qo'mitasi, mahalliy davlat hokimiyati organlarining mazkur sohadagi vakolatlari aniq belgilab qo'yildi. Harakat xavfsizligini ta'minlashga doir qanday savol va masalalar yuzaga keladigan bo'lsa, mazkur qonun bilan javob topish mumkin bo'ladi. Yana bir muhim jihati ushbu hujjatda insonparvarlikka katta ustunlik berilgan. Hatto qonun qo'yadigan cheklovda ham fuqaroning hayoti, sog'lig'i va mulkini asrash kabi maqsad mujassam.